Assalomu alaykum, obunachilar. Assalomu alaykum, Gazabloydan uy quraman deb niyatda yurgan akalar, ukalar. Mana bugun sexdan video qilyapmiz. Газоблой, полистроблой ikkalasini sifati va narxlarini yoritib beramiz bugun sizlarga. Xo'p, manzilni tushuntirib o'tsak, Toshloq, Zarken ko'rikda oldidan video qilyapmiz. Seximiz shu yerda. Xo'p, 20 li газоблой lar 2000 ta tayyor holatda bor. Полистроблой larimiz 600, 700 ta tayyori chiqadi bemalol. Kimga zarur bo'lsa, ekranda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu yoqda ichkarida ham bor. Hammasi полный поддон da tayyor holatda turibdi. 12 liklarimiz ham bor. 12 liklarni hozircha дом ga beryapmiz. 7000, 8000 ta заказ olib qo'yganmiz дом ga. 12 liklar. 20 liklar tayyor holatda, bir oylik газоблой lar nolga qurigan hammasi. Bunaqa оптов da quruq joyda qurimagan, nam holatda chiroyli bo'lib o'zini xudiga qurigan газоблой lar. Xo'p, kesalarni bemalol karalarda chiroyli qilib yuklab beramiz. Mana bu yoqda полистроблой lar qolipdagi holati, ezilmaydi, yanchilmaydi. Sinsin. Xo'p, bu yoqda ishlab chiqarish jarayonlari. Xo'p. Liniyamiz 24 taliga moslangan. Bu yoqda mana поддон larga taklashyapti. Asosiysi, ikki bosqichli сушилка da ishlab chiqadi. Bemalol zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu yoqdagisi gradusi baland ancha. Ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi? Par gupillab chiqyapti. Kimga zarur bo'lsa, narxlari 20 likda 16 ming so'm joyida qilib beryapmiz. Oxirgi narxi, undan boshqa kelishadigan joyi yo'q. Mana bu 12 lisi. Holatlari идеальный, tiniq. Avtomat резка larda kesiladi. Bu ham mana nolga qurigan. 10 ta, 15 ta yomg'irni ko'rgan газоблой mana shu. Holatini ko'rib turibsizlar. Yomg'irda oqib ketadimi, boshqa bo'ladimi degan savollarga ham javob. Kimga zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qolipti holatlari. Qirralari qo'lni kesadi kerak bo'lsa. Yonlari tep-tekis. Xo'p, газоблой da 16 ming so'm qilib beramiz. Полистроблой da 21 ming so'm joyidan yuklab beramiz. Доставка larini kelishamiz. Joyiga qarab, nimaga aka, hozir metan yo'q. Солярка li begona mashinalarga aytib ordirib beryapmiz. Asosiy сушилка dan chiqadi g'ishtlar. Kelaverasizlar bemalol, -20-30 gradusda ham quyilaveradi biza. Sex sharoiti shunga moslashtirilgan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.